Xo'p, 67-savolni ishlaymiz. Mis 2 oksidi vodorod bilan ta'sirlashganda gaz hajmi 50% ga, qattiq modda massasi 3,2 grammga kamaygan bo'lsa, reaksiya uchun olingan vodorodni hajmini hisoblang litrda. Xo'p. Mis 2 oksidi vodorod bilan qaytarilganda mis olinadi plus suv ajralib chiqadi. Endi qattiq modda massasi 3,2 grammga kamaydi degani mis oksiddan misga o'tyapti. 80 gramdan 64 gramga o'tyapti. Farq 16 gram. Ya'ni 16 gramga kamayganda reaksiyaga kirishgan vodorod hajmi 22,4 litr. 3,2 gramga kamayganda qancha desak, reaksiyaga kirishib ketgan vodorod hajmi 4,48 litr. Endi shu reaksiyaga kirishgan vodorod umumiy vodorodni 50% ni tashkil qilsa, 100% qancha desam, dastlabki vodorodning hajmi kelib chiqadi 8,96 litr. Demak, D javob to'g'ri ekan bizda.